O'zbekiston liberal demokratik partiyasidan prezidentlikka nomzod Shavkat Mirziyoyev Surxondaryoda saylovchilar bilan uchrashdi. Nomzod uchrashuvda Surxondaryoda aholi hayotini yaxshilash va inson qadr-qimmatini ta'minlash bo'yicha 5 yillik dasturni e'lon qildi. Dasturdagi birinchi yo'nalish aholining kundalik hayoti va kayfiyatiga katta ta'sir qiladigan yashash sharoitlarini yaxshilash bilan bog'liq. Bunda avvalambor 2022-2026 yillarda viloyatda aholini toza ichimlik suvi bilan ta'minlash 5 yilligi deb e'lon qilinadi. Kelgusi 5 yilda viloyatda 1700 km ichimlik suv tarmoqlari va 96 ta suv inshootlari barpo etilishi ta'kidlandi. Aniq misollar keltirildi. Mega loyiha: To'palang suv omboridan Termizgacha 361 km uzunlikdagi magistral suv tarmog'i quriladi. Bunga 138 million dollar mablag' ajratilishi ta'kidlab o'tildi. Umuman markazlashgan ichimlik suv bilan ta'minlash darajasi 57% dan 80% ga yetkazilishi aytildi. 800 ming aholi ilk bor toza ichimlik suv bilan ta'minlanadi. 870 ming nafar aholining suv ta'minoti yaxshilanadi. Kanalizatsiya xizmati bilan ta'minlanish darajasi 4%dan 22%ga yetadi. Shavkat Mirziyoyev bu maqsadlarga 5.5 trillion so'm mablag' yo'naltirilishini aytib o'tdi. Viloyatda 5 yilda 20 ming xonadonli 600 dan ziyod ko'p qavatli uy joylar qurilishi ham ta'kidlandi. Shundan qariyb 3 mingta xonadon ehtiyojmand oilalarga ajratilib, ularga ipoteka krediti bo'yicha 120 milliard so'mlik subsidiya beriladi. Obod qishloq va obod mahalla dasturlari doirasida 150 ta qishloq va mahallani obod qilish, ijtimoiy soha obyektlari va ichki yo'llarni qurish ta'mirlash ishlariga har yili 500 milliard so'm yo'naltirilishi aytildi. Shuningdek, kelgusi 5 yilda 6000 km avtomobil yo'llari va ko'chalar, 300 ta ko'prikni qurish va ta'mirlash ishlari bajariladi. Bunga esa 2 trillion so'm mablag' yo'naltiriladi. Shavkat Mirziyoyev saylovoldi dasturidagi yana bir muhim yo'nalish viloyatda sanoatni rivojlantirib, eksport va investitsiya hajmlarini ko'paytirish orqali iqtisodiy o'sishni ta'minlash bilan bog'liq. Ta'kidlanishicha, Surxondaryoda investitsion va tadbirkorlik faoliyatini yangi bosqichga olib chiqish maqsadida kelgusi 5 yilda sanoat tarmoqlarida 6.6 milliard dollarlik 5 mingdan ziyod investitsiya loyihalari amalga oshirilib, 130 mingta yangi ish o'rinlari yaratiladi.